Hurmatli dostlar, bizni qo'llab-quvvatlayotganingiz uchun katta rahmat aytmoqchimiz. Ammo kanalimiz rivojlanishi, unda kontent to'xtovsiz chiqishi uchun kanalga obuna bo'lishingiz hamda yangi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqchani yoqib qo'yishingiz biz uchun nihoyatda muhim. Qolaversa ushbu videoni do'stlaringiz bilan o'rtoqlashing. Siz uchun bu sarflangan bir soniya xolos, biz uchun esa kanalni rivojlantirish uchun imkoniyatdir. Marhamat, tomosha qiling. Tabriklayman kuyov bola. Baxtli bo'linglar. Rahmat. Dadasi, o'zingizni bossing. Bu Asal, nima maynoschilik bu? Ha? Nima odamning ustidan kulyaptimi bular? Menga ham xabarim yo'q. Dadasi, men ham hech narsani bilganim yo'q. Men ham hozir ko'rdim, jon dadasi. Qo'ying endi o'zingizni bossing, iltimos. Hali bularga ko'rsatib qo'yaman. Qo'l qo'shlarni olda sharmanda bo'lamiz, jon dadasi, o'zingizni bossing. Nima qilib yuribdi bu? To'yni buzgani kelganmi? Bilmayman dadasi, meni ham xabarim yo'q edi. Hmm.
İltimos. Diyor, ben seni uzun düşündüremem hammasını. Amin. İki yaş bahtli bulup. Amin. Vali cüvali bulsun. Allah Ekber. Allah Ekber. Allah Ekber. Allah Ekber. Hay hay ulan canım ulan. Rahmet kızım. İlahim bahtli buldum. Ulan kız yar yaram.